Assalomu alaykum, YouTube ahli. Bu moshin bozorimiz, bu propan bozori. Ya'ni установка lar super mega chegirma narxida, заводской qilib установка lar qilib beramiz barcha viloyatga. Ahamiyatli bo'lsa, Tracker avtomobiliga ideal qilib super mega chegirma narxida propan, Cobalt avtomobiliga propan, Vohodan kelgan Nexus 3imizga ham propan, bu tomonda ham 12 avtomobildan ishimiz bitkazildi. Xo'p, ishlaring qanday, kafolatlanganmi deydigan bo'lsalaringiz, oldi jihozga 1 yil garantiya beramiz. Ish sifatiga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Fagumen original ishlangan. Bu uncha-muncha ezilmaydi va issiqqa, sovuqqa o'zini tusini o'zgartirmaydi. Ya'ni propanni hidi chiqadimi deb ko'pchilik savol berishadi. Agar mana shundan qo'yadigan bo'lsangiz, 100% chiqmaydi. Xo'p, 10 ta kelgan ishtirokchi birinchisiga biz qaytarib o'tamiz. Mana shu одноразовый filtr bo'ladi, и многоразный filtr bo'ladi. Chakashibman, uzr. Mana shu narsani ham bonus hisobida 10 ta ishtirokchiga qilib beramiz. Ulgurib qolgan joyi, ish sifati qanday degan bo'lsa, mana заводской izolentalarda. Bizda aldamchi emas, заводской qilib установка qilib beramiz. 24 ga 7 obuna bo'ling va bu videoni qayerda sifatli propan yoki metan qo'ysam bo'ladi deb yurganlarga yuborib qo'ying. Keling, super mega chegirmamizdan ulgurib qoling. Faqatgina obuna bo'lgan bo'lsangizgina amal qiladi bu chegirmamiz.